Assalomu alaykum, obunachilar, assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana tayyor pritseplarimiz ham bor. Asal plus shakarda ham pritseplarimiz bor mana. Ko'rishlaringiz mumkin. 2.30 ga 1.30 pritsepimiz 9,5 million so'm ketib turuvdi. Farkoplari ichida. 9 millionga kelishtirib beramiz. Mana. Qalin. Hamma narsalar qalin, baquvvat qilib yasalgan. Taglari 76 lik буровой turba qilingan. Mana bu yerda mol pritsepimiz ham bor. Mol pritseplarimiz 11 million so'm farkoplari bilan qilib turuvdik. Kelishtiradiganimiz bor. 11 million so'mdan. Mana 11 million so'mdan kelishtiradiganimiz bor. Taglari 76 lik буровой turba, qalin listlarda yasalgan. Yog'ochlari ham qalin. Juda baquvvat qilib yasalgan. Yog'ochlari ham qalin mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu yerda 240 ga 140imiz bor. 10 million so'm ketib turuvdi. 9,5 million so'mga kelishtirib, undan ham kelishtirsak bo'ladi. Baquvvat qilib yasalgan mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu yerda 260 ga 150 razmerda ikkita mosligimiz ham bor. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Ramalari швеллер, борта цинковый. Juda baquvvat qilib yasalgan. Asal plus shakar pritseplarimiz mana. Juda baquvvat qilib yasalgan. Bu nerda chiqib turibdi desangizlar, bu xudo xolasa nerda chiqib turibdi bu desangizlar, Xorazm viloyati Xazarasp tumani Alaqali ko'l mahallasida chiqib turibdi bu xudo xolasa. Yana chiqarayotgan joyini ham ko'rsatib beramiz xudo xolasa. Yana bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Asal plus shakar bular yana. Yana juda baquvvat qilib yasalgan 76 lik буровой turba ko'rishlaringiz mumkin. Kempin polavtomatda yasaladi. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Yana paket ступица lar qo'yib beramiz. Mana paket balonlar bilan, paket ступица lar bilan qo'yib beramiz yana. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Buni 2 metrga 1.30 9 million so'm farkoplari ichida qilib beramiz. Xohlagan цвет ini sap beramiz. Bemalol murojaat qilaverasiz, har xil turda pritsep yasab beramiz xudo xolasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.